Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Alex Markov va bugungi videomizda yangi ochilgan O'zbekistonga yangi ochilgan Neotera serverida o'ynaymiz va mazza qilamiz. Qani videoga go. Короче, men mainga kelib olganman. Bitta epic mainimiz bor. Hozir va mana bu yerda main qilamiz. Adda shu yerda nimasi yaxshi, bitta tosh yo'q. IP albatta hamma yo'lda yozib qo'yaman. Описание, kommentariy va hokazolar. Hozir yozdan tushib ketdim, me'mor uzr. Qani hozir inventarimni bo'shatdim. Qani bu special main. Bitta maindan qancha topishdi? Yo'lini ko'ramiz. Qani chirkamda trench sehri bor, shuning uchun drill bu shunaqa sehrlar yo'q. Bu yerda o'zi serverda true miner yo'q, menga afsus, mayli. Buni o'rniga drill qo'shilgan serverga Fablet enchantment. Xo'p, yaxshi trench bilan ham kuchaysa bo'ladi. Hozir special mine'da main qilyapman. Va kirgan mana. Shunaqa, kerakchi do'llarni ko'ra olasizlar, kerakchi. Va endi bir boshlab main qilamiz. Serverda hozir kichkina kechqurun bo'lgani uchun o'yinchi kam. Abetlarda yaxshi bo'ladi. Shunaqa ozgina baglar bor. Albatta to'g'rilashadi. Albatta kanalga like bosib, videoga obuna bo'linglar. Yo'q-mayo. Nimaylar hamma adashib turadi. Buni ham olamiz va bitta tushamiz. Bu mainimiz har bir soatda bir yangilanadi va buni yaxshi tarafi bu yerda tosh yo'q. Oddiy mainda tosh juda ko'p. Hamma yerda foyda kam, juda kam emas-ku, lekin bu yerda ko'p foyda. Hop. 7 million bo'libdi pulim, yaxshi. Ovozimga e'tibor bermaysizlar, sal kasalroq edim. Mayli. Endi deyarlar. Xo'sh. Mana main qilyapmiz biz. Main qilyapmiz. Korоче, titul bor is degan 50 tokenga sotib oldim. 50 tokenga. Bitta bemalol kirishlarim mumkin. Va mana avtobuyurma yoqib qo'yganman men. Hamma narsa sotiladi va mana special nomli mainimizdan shuncha narsa topdik va buni benchda oltin va olmos. Ko'p tushlar mumkin. Meni kirgan Fortuna 5, 42 ta olmos blok, 1 stakdan oshiq nimam bor. Короче, olmos oltin bloklarim bor. Shunaqa baltopda ana ko'raylikchi. Sellerman boshlandi, mayli. Baltopda 6-o'rinda turibmiz. 1-o'ringa harakat qilish kerak. 3-o'ringa bemalol chiqa olamiz, hattoki teoriya ham.
Xo'sh, bu yerda 4 ta mayin bor. Bu yerda premium mayni, aynan bu yerda 3 ta. Bu har 6 soatda bir yangilanadi. Bu yerda juda epik, faqat bloklar paydo bo'ladi. Biz special mayin har 1 soatda yangilanadi. Va bu yerda esa Nether mayin bor. Netherning o'zini mayini va bu ham 1 soatda yangilanadi. Xo'sh, adashmasam yana Warpus va mana mayin. Va mana bu yerda o'zini mayini bor, serverda juda katta. Xullas, mana Robiya degan o'yinchimiz. Kirishlaring mumkin serverga hozir spawndan boshlab hozir tushaman. Va mana kirishlaring bilan mashta spawn bo'lasizlar va bu yer spawn va donatlar narxlari bor. 30 kunlik bemalol sotib olib o'ynashlaring mumkin. Bu yerda donatlarda qobiliyatlari bor. Va bu yerda warplar. Bu yerda hamma narsaning menyusi bor. Playtime, donat, kits, himoya bloklari, random teleport, station, media, custom craft. Custom craft mana elite randomda craft qilsa bo'ladi, juda oson. Hop, mana darajani bunday qilib craft qiladi, hamma biladi buni. Va talisman va bu talismanni juda yaxshi ekan. 2 ta zarba. Mana bu-chi, 4 ta zarba. Mana shuni yasab bo'lish kerak talisman. Mayli. Enchant kalti bor bu yerda. Juda qiyin narsa. Item ustiga olib boring va bosing, random sexinda yechib oling deyapti. Juda qiyin narsa uni yasash. Bitta tuzoq bor. Trap degani, короче, 4x4. Xo'sh, 6 enchantment golden apple yasasa bo'ladi. Bu yerda hamma yo'q albatta, mana main menu. Короче, serverda hamma narsasi bor. Mana pulim 7,5 millionga yaqin, HP ham, KD ham, Playtime, media ranki ham olsalaring bo'ladi. Короче, YouTube, Telegram, Instagram bor, website, Discord ham bo'lsa bo'ladi. Короче, buyer, warplar, qoidalar, topergit. Qani birinchi o'ynagan odamga, ko'p o'ynagan odamga timer rank degan virtual va bench, SL, annual killer kitini olish, 2 ta belgilash, 2 ta himoya blok, 10 ta auksionga narsa qo'yish. Ikkinchi o'ringa 2000 token va uchinchi o'ringa wipe'dan keyin 1000 token. Top balansda topper ranki. Workbench, Ender Chest, Anvil, Climb, Killer 2000 va bunga ham shunaqa. Bularga ham shunaqa ekan va bunga killer uchun killer ranki va tokenlari sovg'asi saqlangan tokeniga 100% ustma-ust qo'shiladi. Yaxshi, 50%, 25% yaxshi. Topper ranki verilar ekan. Agar birinchi o'ringa chiqsak, qani kitini ko'raylikchi. Topperni. Topper mana. Topperdagi yaxshi kuchaysa bo'ladi. Churka 2 ta ekan, mana bunisi yaxshiroq. Va kuchayib, mana bunaqilar yaxshi. Viber'da streamer, youtuber. Timerdagi ham bor. Timerdagi uncha emas ekan. Biz mayli. Birinchi o'rinda Rise MC 53 100% bilan 106 000 tokenlari bo'lar ekan. Wipe'dan keyin Aminov Nazareti va hokazolar. Короче, bitta toplar bor ekan.
RTP, bu yerda va bu yerda case, bu yerda himoya bloklari bor. Bu yerda himoya bloklari bor. Bu yerda birga duel bo'lsa bo'ladi. Bu yerda mine bor. Bu yerda case. Bu yerda case'lar sotib oladigan joy. Şu. Bu yerda alangalar bor. Bu yerda spawnerlar. Bu yerda taken shop, bu yerda tags mana. Degan titulda olganman kerakchi. Mana yaxshi. Sferalar bor bu yerda. Pullar mashhur bo'ladi takenga. Va HP shop bor mana. 303.000. 169, 100, 400. Yaxshi ekan. Nima gaplar bor, popyam bor bu yerda. Bu yerda aytmoqchi eslatib bo'lishim kerak. Bu yerda yaxshi boshqa serverlarda ranklaring yo'q, prям qiynalayotgan bo'lsalaring, albatta shu serverga kiringlar. IP ham yo'qda bo'ladi, короче. Xullas, bu yerda kirsalaring Ramazon ketib beriladi. Mana o'z ranklaring Ramazon bo'ladi. Mana hammada Ramazon. Bu yerda kitlaringni olsalaring bo'ladi. Mana bu yerda free kitlardi. Bular rankladiki. Bular esa free. Mana Ramazon kitlari sizlarni har bir 30 kunda bir olsa bo'ladi ana. Bemalol kirib ko'rishlaring mumkin. Bemalol kuchashga yaxshi. Nu shunaqa gaplar. Barpo bilan ko'rsatib keling. Ya bo'ldingizmi? Va mana Warpga keldik. Aktiv o'zi ko'tarildi va mana bu yerda Warp sizadag'ida o'tganda mana Sannobus degan. Sanbus, ha? Короче, bo'ladi. Sferalar bo'lgan. So'kinmang, bratan. Yo'q, pop qilmaymiz bu bratan Lyoxa bilan. Kerak emas. No, mana pop zona, короче. Bitta ishtimay. No, shunaqa gaplar serverda. Bemalol kirib bu narsalar bo'ladi. O'yinchilar ko'p bas unchalik ham yangi ochilgan server chunki. No, bemalol kiringlar. Menga aytsalar, shu kuchashga ozgina yordamlashaveraman. Narsalar berib, prям. Agar kanalimga obuna bo'lsanglar bo'ldi. 80 tagacha, 100 tagacha jicha qoldi. 80 ta bo'ldik. Bitta obunachi yetmayapti. Mayli. Kanalimga obuna bo'linglar, videoga like bosinglar. Qani bugun yetadi deb o'ylayman. No. Hammaga xayr, sizlar bilan men Olex bo'ldim va keyingi videolarimda sizlar bilan ko'rib turganimdan xursand bo'laman. Hammaga xayr.